Эфирде Азаттык радиосу, ассаламу алейкум. Toshkentda soat oqshomgi 9, bugun seyshanba 3-iyul, Pragadagi studiyada yana Zamira Shukur va Hasanjon bugungi dasturimizda. O'zbekistonda maxsus bojxona tamg'asi bosilmagan texnika jihozlari sotish taqiqi kuchga kirdi. Aksar do'konlar buning ortidan bo'shab qoldi. Samotkani faqat markirovka bilan qo'yibdi hozir. Molli chiqmadi ko'p mollar. Endi kelyapti yo'lda. Mana kelyotgan mollar hozir markirovka bilan chiqyapti hozir. Farg'ona bozorlarida reydlar bormoqda, savdogarlarning millionlab so'mlik moli musodara qilinmoqda. Toshkentda esa qora maklerlarni ovlash jarayoni kuchaydi. Bir haftada 45 nafar makler qo'lga tushdi. Теперь есть закон, и те, кто работают без лицензии, естественно, нарушают закон. Prezident Putin mehnat muhojirlari uchun jazoni keskinlashtirmoqchi. Muloqotimizning 2-yarmida Ozodlik onlayn interaktiv dasturining axborot texnologiyalari sizning hayotingizni qanday o'zgartirmoqda degan savolga bag'ishlangan sonining 2-qismi bilan ham tanishamiz. Yoshlar aksariyati hozir ma'lumcha informatsiya olish maqsadida mobil internetdan foydalanmaydi. Ozodlik to'lqinlarida qoling. Hozir esa navbat kunning 3 soatga qadar olingan yangiliklariga mikrofon oldida hamkasbim Hasanjon Ahmad. Rahmat, assalomu alaykum. O'zbekiston prezidenti Islom Karimov Turkmaniston prezidenti Qurbonqulov Berdimuhammedov bilan telefon orqali so'zlashdi. Turkmaniston hukumatiga asoslanib Trend As internet nashrining xabar qilishicha, muloqot chog'ida davlatlararo dialog istiqbollari yuzasidan fikr almashilgan, tomonlarni qiziqtirgan xalqaro va mintaqaviy masalalar muhokama qilingan. Berdimuhammedov Karimovni Turkmanistonga taklif qilgan, Karimov bu taklifni qabul qilgan. O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligida Amerika Qo'shma Shtatlari elchisi George Kroll bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Tashqi ishlar vazirligi ma'lumotiga ko'ra, suhbat davomida turli darajadagi O'zbekiston-AQSh uchrashuvlarida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish bilan bog'liq masalalar muhokama qilingan. Joriy yilda O'zbekiston va AQSh o'rtasida diplomatik aloqalar o'rnatilganining 20 yilligi nishonlanadi. O'tgan yil natijalari ko'ra AQSh va O'zbekiston o'rtasida tovar aylanmasi 36% ga ko'payib, qariyb 250 million AQSh dollariga yetgan. O'zbekiston Respublikasi delegatsiyasi 5-iyul kuni Seul shahrida bo'lib o'tadigan Koreya Respublikasi Markaziy Osiyo hamkorlik forumining 6-chi yig'ilishida ishtirok etadi. Buni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi ma'lum qildi. Qatnashchi davlatlar tashqi ishlar vazirlari darajasida o'tkaziladigan forumda turli sohalarda hamkorlikni yanada mustahkamlash bilan bog'liq masalalar muhokama etilishi rejalangan. O'zbekiston Respublikasining qarorgohi Berlinda joylashgan Ispaniya qirolligidagi favqulodda va muxtor elchisi Dilshod Ahatov Ispaniya qiroli Juan Carlos II-ga ishonch yorliqlarini topshirdi. Jahon axborot agentligi xabariga ko'ra, muloqot chog'ida O'zbekiston Ispaniya o'rtasida siyosiy, savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar sohalardagi ikki tomonlama munosabatlarning hozirgi holati va istiqbollari muhokama qilingan. Undan oldin O'zbekiston Respublikasining Ispaniyadagi elchisi vazifasini O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qizi Gulnora Karimova bajargan. 2010 yil yanvar oyida Ispaniyadagi O'zbekiston elchisi etib tayinlangan Gulnora Karimova o'tgan yil avgust oyida lavozimini tark etgan edi. Ozodlik radiosidan gapiryapmiz. Toshkent vaqti bilan soat 21 ga qadar olingan yangiliklar bilan tanishtirishda davom etamiz. Misr poytaxti Qohirada Suriya muxolifati vakillari uchrashuvi 2-chi kun davom etmoqda. Yig'ilishdan maqsad Suriyada siyosiy o'tish davrida mushtarak pozitsiya ishlab chiqishdan iborat. Mazkur uchrashuv Arab Ligasi tomonidan uyushtirildi. Ayni paytda Nyu-Yorkda inson huquqlari bo'yicha BMT oliy komissari Navi Pillay dunyo davlatlarini Suriyaga qurollar yetkazib bermaslik haqida ogohlantirdi. Shuningdek, Suriya prezidenti Bashar al-Asad 22 iyun kuni Turkiyaning razvedka uchuvchisi Suriya harbiylari tomonidan urib tushirilgani xususida ta'assuf bildirdi. Irondagi ommaviy axborot vositalari Islomiy Respublika harbiylari Eronning dushmani hisoblangan Isroilga zarba bera oladigan Shahob 3 rusumidagi raketa sinovini muvaffaqiyatli o'tkazganini xabar qildi. Ma'lumotlarga ko'ra, Shahob 3 raketasi 2000 km masofaga parvoz qila oladi, Isroil esa Erondan 1000 km narida joylashgan. Rossiya bosh vaziri Dmitriy Medvedev Kuril oroliga bordi. Safar arafasida Medvedev Kuril orollarini Rossiyaning muhim qismi deb atadi.
Medvedev 2010 yil noyabr oyida Rossiya prezidenti bo'lgan paytda Kuril orollariga safar qilgan birinchi davlat rahbari bo'ldi. Yaponiya o'zining shimoliy hududi ekanini ta'kidlab kelayotgan Janubiy Kuril orollarini Sovet ittifoqi 2-chi jahon urushidan keyin bosib olgan. Ayni paytda Yaponiya hukumatı Tokyo'daki Rossiya elchisini chaqirtirib unga norozilik notasini topshirdi. Avstraliya rasmiylari Afg'onistonda maxsus kuchlar askari o'ldirilganini ma'lum qildi. Bu bilan Afg'oniston mojarosida o'lgan avstraliyalik askarlar soni 33 kishiga yetdi. Avstraliya mudofaa vaziri David Hurley 40 yoshdagi maxsus kuchlar askari 2-iyul kuni Afg'oniston kuchlarining isyonchilar rahbarini ta'qib qilish missiyasi paytida ko'kragiga o'q tekkan oqibatda o'lganini ma'lum qildi. Ayni paytda Afg'oniston bo'ylab o'tkazilgan harbiy amaliyotlar davrida 80 ga yaqin jangari o'ldirildi. Bu haqda Kobuldan Olim Ko'xgan xabar yo'lladi. Afg'oniston ichki ishlar vazirligi bugun bir xabarnoma tarqatib, afg'on va xalqaro harbiy kuchlar ishtirokida mamlakatning bir qator viloyatlari, jumladan Kobul, Qandahor, Lugar, Maydonvardak, Juzjon va Sarapul viloyatlarida harbiy amaliyotlar o'tkazilgani borasida xabar berdi. Xabarnomada qayd etilishicha, ushbu amaliyotlar natijasida 80 dan oshiroq jangari yo'q qilingan. Shuningdek, mazkur amaliyotlar jarayonida 4 jangari qo'lga olingan, boshqa 2 jangari tan jarohati olgan. Toliblar tomoni haligacha bu borada biror narsa demagan. Ozodlik to'lqinlarida kunning yangiliklari bilan tanishdik. O'zbekiston Markaziy Osiyo va jahonda borayotgan jarayonlarga oid qaynoqqina xabarlarni qo'l cho'ntagingizda Ozodlikning mobil telefoningiz uchun maxsus moslangan sahifasida kuzating. Ozodlik veb-saytini mobil telefonda o'qish qulaylashdi. www.ozodlik.mobi deb terishingiz bilan Ozodlik sahifasidasiz. www.ozodlik.mobi veb sahifamizga marhamat. Veb sahifamizga kirib turing. Muloqotimiz bevosita O'zbekiston va o'zbekistonliklar hayoti bilan bog'liq yangiliklarga ko'chadi. Ozodlik radiosi. O'zbekiston iqtisodiyot. Joriy yilning 1-iyulidan boshlab O'zbekistonda markirovkasiz maishiy texnika sotish taqiqlandi. DVD playerlardan tortib gaz plitalari, kondensioner, sovutgich va televizorlar bundan buyon O'zbekistonga olib kirilar ekan, maxsus nazorat identifikatsiya belgilari bilan markirovka qilinadi va shundan so'nggina sotuvga chiqariladi. O'zbekistonda maishiy texnika mollarining majburiy markirovka qilinish tartibi joriy etilishi ortidan mamlakatdagi ko'pgina do'konlar, jumladan Toshkentdagi Flashka Texno markazidagi do'konlarning ko'pchiligi yopilib, tovarlar savdosi to'xtagan, peshtaxtalar esa bo'shab qolgan. O'zbekiston Boshqona qo'mitasiga ko'ra, hozirda markirovka qilinishi lozim bo'lgan 11 ta turdagi import iste'mol tovarlari belgilangan. Bu tartib respublikada sog'lom raqobat muhitini yaratish va shu orqali kontrabanda tovarlarining chetdan keltirilishi va sotilishi oldini olish maqsadida joriy etilyapti, dedi O'zbekiston Boshqona xizmati rasmiylaridan biri. O'zi markirovkani o'sha yerda qo'yishadi, o'zingiz postda qo'yishadi markirovka. Birinchi yildan mol chetdan olib kelinganda markirovka tamojnada qo'yiladimi? Da, tamojnada qo'yiladi. O'zbekiston Bosh prokuraturasi 28-iyun kuni e'lon qilgan xabarnomada Sezam va Lesor Plus shirkatlaridan mamlakatga noqonuniy tarzda olib kirilgan 362 million so'mga teng maishiy texnika va audio-video apparatura musodara qilingani ma'lum qilingan edi. Mamlakat hududiga olib kiriladigan maishiy texnika mollarini sotuvga chiqarilgunga qadar maxsus nazorat identifikatsiya belgilari bilan markirovka qilish 2012 yilning 1 yanvaridan joriy etilgandi. Vazirlar Mahkamasining iste'mol tovarlarining ayrim turlarini O'zbekistonga chetdan keltirishni takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga ko'ra, 2012 yilning 1 yanvariga qadar O'zbekistonga olib kelingan va sotuvga chiqarilgan mollarni 1 iyulga qadar identifikatsiya belgilarisiz chakana savdo tarmoqlarida sotilishi mumkin edi. Endilikda O'zbekiston hududiga olib kirilgan 11 ta turdagi maishiy texnika mollari maxsus nazorat identifikatsiya belgilari bilan majburiy markirovka qilinadi va bu ish bilan O'zbekiston bojxona xizmatlari ularni sotish va saqlashni esa Davlat soliq qo'mitasi nazorat qiladi. Buning uchun iste'mol mollarini import qilayotgan odamlar yoki yuridik shaxslardan to'lovlar olinmaydi, deya bildirdi O'zbekiston bojxona qo'mitasi rasmiysi. O'zbekistonda ayrim maishiy texnika mollari majburiy markirovka qilinishi tartibi joriy etilishi ortidan mamlakatdagi ko'pgina do'konlar, jumladan Flashka Texno markazidagi do'konlarning ko'pchiligi yopib qo'yilgan, tovarlar savdosi to'xtagan, peshtaxtalar bo'shab qolgan. Bu ular sotayotgan maishiy
ishchi texnikada markirovkaning yo'qligi bilan bog'liqligi aytilmoqda. Biz firmadan olamiz, deb bo'lmaydi. Biz ham firmadan olamiz. Agar firmani molni rastamoshi qilmagan bo'lsa, biz ham ulardan olamaymiz-ku. Rastamoshani faqat markirovka bilan qilyapti-ku hozir. Hozir sizlarda sotilayotgan maishiy mollar markirovka qilingan, ya'ni. Hali molni chiqmadi ko'p mollar. Endi kelyapti yo'lda. Mana kelyotgan mollar hozir markirovka bilan chiqyapti-ku hozir. Filips mollari mana endi kirib keladi. Hali kirib kelgani yo'q Filips molli. Dedi Toshkentdagi Philips do'koni xodimlaridan biri. 1-iyuldan markirovka qilinishi kerak bo'lgan 11 turdagi maishiy texnika mollari tarkibiga duxovka, konditsioner, muzlatgich, uy rozg'or idishlari va kir yuvish mashinasi, printer, changyutgich, elektr plitalar, DVD va musiqa uskunalari, monitor va televizor kabi texnika vositalari kiradi. Ozodlikni Facebook'da ham o'qishingiz mumkin. Biz bilan do'stlashmoqchi bo'lsangiz, Lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Do'stlarimiz safi kengayib bormoqda. Sizni ham kutib qolamiz. Facebook'dagi Ozodlik do'stlari safiga qo'shilmoqchi bo'lsangiz, bu ijtimoiy tarmoqqa kirib, Ozodlik radiosini qidiring va do'stlarimiz safiga qo'shiling. Muloqotimiz yana O'zbekiston iqtisodiy hayotiga oid yangilik bilan davom etadi. So'nggi 4 oy mobaynida Farg'ona viloyatidagi bozorlarda o'tkazilgan 300 ta tekshiruv natijasi bo'yicha 10 ta jinoiy ish qo'zg'atildi. Farg'ona bozorlaridagi reydlar natijasida jami 630 million so'm miqdoridagi tamaki mahsulotlari, spirtli ichimliklar, oziq-ovqat, qurilish mahsulotlari musodara qilindi. Tafsilotlar bilan Mehribon. Farg'ona viloyat soliq boshqarmasidan olingan ma'lumotga ko'ra, joriy yilning mart oyi boshidan buyon viloyat bozorlarida jami 300 ta tekshiruv o'tkazilib, ularning 210 tasi reydlar ko'rinishida bo'lgan. O'zini oshkor qilmaslikni so'ragan farg'onalik soliqchiga ko'ra, reydlarning barchasi O'zbekiston soliq qo'mitasi qoshida yangi tashkil qilingan bozorlar faoliyatini nazorat qilish hududiy bo'linmalari tomonidan o'tkazilgan. Hozir bizda bozorlarda alohida bitta komitet qoshida tashkilot qilib qo'yishganda, reydlarda hozir bizning inspeksiya xodimlari qatnashgan yo'q. Ularda alohida bitta tashkilot qilib, cherez qo'mita orqali nazorat qilib borishyapti hozir. Ular ham soliqchi, lekin hozir qo'mitani qoshida tashkil etildi-da bu narsa. Hududiy inspektorlarga bo'ysunmaydigan qilib qo'yilgan hozir. Farg'ona viloyat soliq boshqarmasini o'zini tanishtirmagan yana bir xodimining Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda aytishchi, reydlar natijasida viloyat bozorlarida zarur hujjatsiz savdo qilayotgan bir qancha tadbirkorlar aniqlanib, ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Shuningdek, unga ko'ra ayrim bozorlar kassa apparatlari va terminallar bilan to'la ta'minlanmagan holatlari ham qayd qilingan. Suhbatdoshga ko'ra, tekshiruvlar natijasida jami 10 ta jinoiy ish qo'zg'atilib, hozirda tergov-surishtiruv jarayoni davom etmoqda. Viloyatdagi tekshiruvlar Toshkentdan kelgan maxsus buyruq asosida bozorlar faoliyatini mukammallashtirish maqsadida o'tkazilgan haqida gapirgan suhbatdoshimiz tekshiruv natijalari bo'yicha boshqa tafsilotlarni ochiqlamadi. Farg'ona bozorlaridagi reydlarni yoritgan Olamuz saytiga ko'ra, ushbu reydlar natijasida qishloq xo'jalik mahsulotlari savdosi bilan noqonuniy ravishda shug'ullanayotgan tadbirkorlardan 59 nafari aniqlangan. Bu holatda gap oddiy xalq olib sotarlar deb ataydigan, ya'ni dehqonda mahsulotlarni arzon narxda xarid qilib, keyin qimmatroq narxda sotayotgan savdogarlar haqida ketyapti. Farg'onalik tadbirkor Nasir akaga ko'ra, aksar hollarda bu kabi savdogarlar bozor ma'murlari bilan kelishgan holda tegishli hujjatlarsiz savdo qilishadi. Ko'p nima to'lab, chek to'lab ishlaveradi. Menimcha juda kamdan kami bir registratsiya qiladi. Menki hujjat menimcha ko'pida yo'q. Ular nima qilib sotib o'tiradi. Shu pista, bodom, mayda, sayiz. Aksariyat menimcha ular ro'yxatda bo'lmaydi. Bozorda endi bir xil nimalarda beshasi apparat qo'ymaydi. Bir xil nimalarda. Endi mana bu pista bodomlarda bodom olib, bodom sotadi. Misol uchun kasbni topshirsangiz, ete mahsulot olishingiz kerak, endi pul olmaysiz. Endi bu katta haliq qonun qoida juda yaxshi nimayu, endi ba'zi bir odamlarni uni oxiriga yetkazolmaysiz. Bu ichki ishlar, prokuratura nimalar katta haliq o'zlari hal qilaveradi-da. Farg'ona bozorlarida o'tkazilgan tekshiruvlar natijasida jami 42 ta holatda O'zbekistonga noqonuniy kiritilgan mahsulotlar savdosi aniqlangan. Yana 83 ta holatda tushum puli bankka topshirilmagani qayd qilingan. Ozodlik eshitirishlarini YouTube'da ham tinglash mumkin. Kundalik eshitirishlarimizni Lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Eslab qoling, bizni YouTube'da eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz. Kundalik lavhalar alohida joylashtirib boriladi. youtube.com Ozodlik radiosi.
YouTube portali orqali ozodlik dasturlarini eshitib, demak, bu yerdagi matnlarni o'qishingiz, ayni paytda biz qo'yib borayotgan video lavhalarini bevosita tomosha qilishingiz mumkin. YouTube ga kirib, ozodlik radiosini qidiring. O'zbekiston ichida ochiq qolayotgan YouTube portali ozodlik yangiliklarini to'siqsiz o'qish, topish va kuzatish imkonini bermoqda sizga. Muloqotimiz yana O'zbekiston iqtisodiy hayoti bilan bog'liq yangilik bilan davom etadi. O'zbekistonda o'tgan hafta noqonuniy realtorlik faoliyati bilan shug'ullanib kelgan 45 nafar qora makler qo'lga tushgan. Ularning 42 nafari qariyb $3,500 miqdorida jarimaga tortilgan. Bu haqda O'zbekiston Bosh prokuraturasi matbuot xizmati ma'lum qildi. O'tgan yilgacha istagan shaxs hech qanday hujjatsiz realtorlik qilishi mumkin edi. 2011-yilning 23-iyunidan O'zbekiston Respublikasining realtorlik faoliyati to'g'risidagi qonuni kuchga kirdi. Mazkur qonun realtorlik zimmasiga litsenziya va malaka sertifikati olish, daromaddan soliq to'lash majburiyatini yukladi. O'zbekistonda realtorlik faoliyati to'g'risidagi 1 yil oldin qabul qilingan qonun maklerlarning tegishli litsenziyaga bo'lgan holda faoliyat bilan shug'ullanishlarini taqozo etadi. Uy-joy bozorlarida oldi-sotdi bilan shug'ullanadigan qora maklerlar, ya'ni bu ish bilan rasmiy ruxsatsiz shug'ullanuvchilar o'rnini bugungi kunda qonuniy shug'ullanadigan realtorlar egallamoqda. O'zbekiston qonunchiligiga muvofiq realtorlik faoliyati yuridik va jismoniy shaxslarning ko'chmas mulk obyektlariga va ularga bo'lgan huquqlarga doir bitimlar tuzish va shu bilan bog'liq xizmatlarni shartnoma asosida ko'rsatish bo'yicha tadbirkorlik faoliyatini anglatadi. So'nggi yillarda O'zbekistonda xususan poytaxt Toshkentda uy-joy bahosining surunkali ravishda ko'tarilishi kuzatildi. Bu esa realtorlikni serdaromad sohalardan biriga aylantirdi. O'tgan yilgacha istagan shaxs hech qanday hujjatsiz realtorlik qilishi mumkin edi. 2011-yilning 23-iyunidan O'zbekiston Respublikasining realtorlik faoliyat to'g'risidagi qonuni kuchga kirdi. Mazkur qonun realtorlar zimmasiga litsenziya va malaka sertifikati olish, daromadidan soliq to'lash majburiyatini yukladi. Раньше не было закона и не было, соответственно, преступления. Avvallari realtorlik faoliyati to'g'risida qonun yo'q edi. Odamlar har gal kvartira olmoqchi yoki sotmoqchi bo'lishar ekan, vositachi firibgarlar tuzog'iga tushib aldanib qolish xavfi ostida qolishar edi. Bugun qonun bor. Litsenziyasiz maklerlik faoliyati endi g'ayriqonuniy faoliyat sanaladi, deydi Toshkentdagi ko'chmas mulk bozorini monitoring qiluvchi Sion Research markazi vakili Alexey Novikov. А теперь есть закон, и те, кто работают без лицензии, естественно, нарушают закон. O'zbekiston davlat statistika qo'mitasi ma'lumotiga ko'ra, hozir mamlakat ko'chmas mulk bozorida rasman ro'yxatga olingan 2500 dan ortiq tashkilot vositachilik xizmati ko'rsatadi, biroq norasmiy manbalarga ko'ra qora maklerlar soni ham ko'p bo'lishi mumkin. Я о существовании их догадываюсь. Я знаю, что догадываюсь, что они существуют. Qora maklerlar ham borligini taxmin qilaman. Albatta, hozir mamlakatda maklerlik faoliyati tartibga solinayapti. Odamlar kimga murojaat etishlarini o'zlari bilishadi. Qonuniy ishlaydigan realtorlargami yoki tayini yo'q qora maklerlargami? Men shaxsan kvartira, uy-joy sotib olmoqchi bo'lganlarga aynan qonuniy ishlaydigan realtorlarga murojaat qilishni tavsiya etaman, deydi Алексей Новиков. Конечно, вам доступна, может быть, какая-то другая информация, где вы сможете выйти на риэлтора, который работает без лицензии, то есть на маклера или на просто какое-то лицо, на какой-нибудь самозванца, так скажем. Ну, сами смотрите, как с кем вам работать. Ani bitta internet makonini kezib o'nlab o'zbekistonlik noqonuniy maklerlarga duch keldik. Aldanib qolayotgan ekan odamlar-da. Nega aldanadi? Notarialni qilasiz hamma narsani. Endilikda realtorlik faoliyati bilan shug'ullanish uchun maxsus bilim olish, imtihon topshirish, malakali sertifikat olish lozim bo'ladi va shundan keyingina litsenziya beriladi. O'zbekiston parlamenti matbuot xizmatiga ko'ra, 1-iyun holatiga ko'ra, jami 746 nafar jismoniy shaxsga shu paytga qadar realtor malaka sertifikatlari hamda 110 ta yuridik va 10 ta jismoniy shaxslarga realtorlik faoliyatini amalga oshirish huquqini beruvchi litsenziyalar berilgan bo'lib, shundan Toshkent shahrida 359 ta jismoniy shaxs malaka sertifikatiga 71 ta yuridik shaxs hamda 4 ta jismoniy shaxs realtorlik faoliyatini amalga oshirish huquqini beruvchi litsenziyalarga ega va ular tomonidan 2012-yilning 1-choragida 1 milliondan ortiq so'mlik xizmatlar ko'rsatilgan. Ozodlikdasiz. Ozodlikda qoling.
Ozodlikda O'zbekiston yangiliklari bilan tanishda davom etamiz. Toshkentdagi Qo'yliq dehqon bozori direktori Usmon Motaliyev iqtisodiy jinoyatlarda ayblanib, 1 oy hibsda saqlandi. So'nggi xabarlarga qaraganda u garov evaziga ozodlikka chiqarilgan. Ozodlik manbalarining aytishicha, poraxo'rlikda ayblanayotgan bozor direktori ustidan tergov jarayoni davom etmoqda. Joriy yilning may oyida Toshkentdagi eng yirik bozorlardan biri bo'lgan Qo'yliq dehqon bozori direktori Usmon Mutalibov hibsga olinib, bir oydan ziyod vaqt davomida hibsda saqlangan va iyun oyining o'rtasida garov puli evaziga hibsdan ozod qilingan. Qo'yliq bozori ma'muriyatining o'zini tanishtirmagan xodimi ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda Usmon Mutalibovning bir oy davomida hibsda bo'lganini tasdiqladi. Biroq unga ochilgan jinoiy ish tafsilotlaridan xabarligini aytdi. Lekin Bozorqo'mga nisbatan ochilgan jinoyat ishi bo'yicha tergov davom etmoqda, dedi suhbatdoshimiz. Uzmetronom.com sayti Mutalibovning pora olayotgan paytda hibsga olishgani to'g'risida xabar qildi. Qo'yliq bozorining o'zini oshkor qilmagan boshqa xodimining ozodlikka aytishicha, Mutalibov 2 oy avval bozor direktori lavozimidan bo'shatilgan va hozirda uning o'rniga Shokirbek Muzrobbekov tayinlangan. Ular bo'shab ketganlar. Dehqon bozor direktori bo'lgandilar. Ancha bo'ldi. Hozir Muzrobbekov Shokirbek. Keyingi yillarda korrupsiyaga qarshi kurash doirasida Toshkentda boshqa bozorlarning rahbarlari ham jinoiy javobgarlikka tortildi. Joriy yilning 19 yanvar kuni shahardagi Chinni bozor ma'muriyati, soliq inspeksiyasi va SES xodimlaridan iborat jami 20 dan ortiq kishi korrupsiya va davlat mulkini o'zlashtirish bilan bog'liq jinoyatlarda ayblanib hibsga olinganida. Shukurlarda ularga nisbatan tergov davom etyapti. Ayrimlari uzoq yillik qamoqqa hukm qilindi. Jumladan bozorda qurilish ishlari uchun mas'ul bo'lgan Farhod Abdurazzoqov 15,5 yillik muddatga ozodlikdan mahrum qilindi. O'tgan yilning fevral oyida Toshkentdagi eng katta ulgurji bozorlardan yana biri bo'lgan Karvon bozor ma'murlari ham iqtisodiy jinoyatlarda ayblanib hibsga olingan edi. Norasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Karvon bozor rahbariyati 30 million AQSh dollari miqdoridagi pulni o'zlashtirganlikda ayblangan. Ba'zi norasmiy manbalar Toshkent shahri va viloyati hududidagi yirik bozorlarda sodir bo'lgan jinoyatlar ortidan ayni kunlarda Respublika Davlat soliq qo'mitasining bozor va savdo komplekslarini nazorat qilish boshqarmasi boshlig'i ham tergovga tortilgani aytilmoqda. Ammo hozircha bu xabar rasman tasdig'ini topganicha yo'q. Ozodlik radiosi. Mehnat muhojiri. O'zbekistonlik mehnat muhojirlari hayotiga ham ta'sir qilishi mumkin bo'lgan ayrim yangilik tafsilotiga o'taman. Rossiya Federal migratsiya xizmati qaydda turish qoidalarini buzgan xorij fuqarolari, jumladan mehnat muhojirlari uchun jazoni keskinlashtirish niyatida. Qonunga kiritilayotgan bu o'zgartishlar tashabbuschisi prezident Vladimir Putinning shaxsan o'zi ekani aytilmoqda. Federal migratsiya xizmati fuqarolik, uy-joy, ma'muriy va jinoiy kodekslarning qaydga olish qoidalariga o'zgartirishlar kiritish taklifi bilan Rossiya parlamentiga murojaat qildi. Taklif etilayotgan o'zgartirishlarga ko'ra, migratsiya qonunchiligini buzgan shaxslar, ayniqsa xorij fuqarolar javobgarligini oshirish ko'zda tutilgan. Shuningdek, qonunbuzar uy egalari javobgarlikka tortish qoidalari ham ishlab chiqilgan. Migratsiya xizmati tomonidan taklif etilayotgan yangiliklar fuqarolar huquqlarini kamsitmaydi. Shunchaki fuqarolarni qaydga turish qoidalariga jiddiyroq munosabatda bo'lishga majbur qiladi xolos, deya ishontiradi ozodlik bilan suhbatlashgan FMSning pasporti shef va aholini qaydga olishni tashkillashtirish boshqarmasi rahbari Mikhail Utyatskiy. Nikakih dopolnitelnykh pravil ограничить право граждан на свободу передвижения мы не предлагаем и предлагаться не будет. Сегодня мы должны констатировать. Biz fuqarolarning erkin harakatlanish huquqini cheklovchi qo'shimcha qoidalar joriy qilishni taklif etayotganimiz yo'q. Ta'kidlash zarurki, keyingi paytlarda Rossiya Federatsiyasi aholisining faolligi oshdi va bu juda yaxshi. Masalan, 2004-yilda biz yashash joyi bo'yicha 4 million odamni qaydga olgan bo'lsak, 2011-yilga kelib yashash joyi bo'yicha qaydga olinganlar soni 13 million kishiga yetdi, dedi FMS rasmiysi Mikhail Utyatskiy. Rossiya va chet el fuqarolarini registratsiya qilish qoidalariga ham jiddiy o'zgartishlar joriy qilinishi ko'zda tutilmoqda. FMSning qonunchilik tashabbusini kiritishiga tashkilot rahbarlarining so'zlariga qaraganda, yiliga 1 milliondan ziyod odam Rossiyada registratsiya qoidalarini buzganlikda ayblanib, ma'muriy jazoga tortilayotgani sabab bo'lgan.
Muhacirlarga kumak berish xalqaro jamoatchilik harakati ijroiya qo'mitasi raisi Lidiya Grafova joriy etilayotgan o'zgartishlar Rossiya fuqarolarining huquqlarini migrantlar bilan tenglashtiradi degan fikrda. Federalniy migratsionniy slujba не может справиться с обвалом трудовой миграции, которая на 90% нелегальная. А тут они Federal migratsiya xizmati noqonuniy mehnat migratsiyasi oqimining 90%ini nazorat qila olmayotgan bir paytda ular zimmasiga ichki migratsiya, ya'ni Rossiya fuqarolari ustidan nazorat qilish yuklatilmoqda, dedi Lidiya Grafova. Kuzatuvchilar qonunga kiritilishi taklif qilinayotgan o'zgartishlarda alohida e'tibor xalq orasida yelimli deb ataluvchi uylarga qaratilayotganini gapirmoqda. Ma'lum bo'lishicha, FMS ayrim uylarda yuzlab odamlar qaydga olinganini aniqlagan. Shu bois yangi qoidalarga ko'ra, qaydga turayotgan har bir odamga kamida 6 kvadrat metr maydon talab qilinadi. Agar bundan kamroq bo'lsa, u qaydga olinmaydi, deya davom etadi FMS boshqarma boshlig'i rahbari Mikhail Uchatskiy. Только за прошлый год органами Федеральной миграционной службы выявлено более 6000 адресов множественной, так мы их называем, регистрации, простым языком мы говорим, резиновые дома. O'tgan yilning o'zida Federal migratsiya xizmati organlari tomonidan 6000 dan ziyod rezinali uylar, rezinali kvartiralar aniqlandiki, ularda 300 mingga yaqin fuqarolar qaydga olingan ekan. Yangi tartiblarga ko'ra, endilikda uy egalari ham bunday qonunbuzarliklar uchun ma'muriy javobgarlikka tortiladi, dedi u. Migratsiya 21-asr mustaqil jurnali redaktori Lidiya Grafova FMS taklif qilayotgan qonunga o'zgartishlar muammo sabablarini emas, balki uning natijalarini bartaraf etishga qaratilgan, dedi. То, что резиновые квартиры существуют, это безусловно абсурд, когда там на 5 метрах прописан 100 человек, но rezinali kvartiralar mavjudligi aniq. 5 metr joyda 100 kishi propiskada turishi ahmoqlik albatta. Lekin masalaning ildizini qidirish kerak. Nega shunday holat yuzaga kelmoqda? Buning sababi qaydga turishda bevosita FMS bilan kontakt qilish zarur. Bu esa fuqarolar uchun azoblarning azobi. Shu sababli fuqarolarning aksari o'z uylarida xorijliklarni umuman qaydga olmaslikni afzal ko'rmoqda, dedi Lidiya Grafova Ozodlik bilan suhbatda. FMSning bunday keskin choralarni qo'llashiga 2012-yil yanvar oyida o'sha paytda Rossiya bosh vaziri Vladimir Putinning migratsiya siyosatida tartib o'rnatish kerakligi to'g'risida e'lon qilgan maqolalari va shu yilning iyunida migratsiya xizmatiga bu haqda bergan maxsus buyrug'i turtki bo'lgani aytilmoqda. FMS tashabbusi bilan dumaga kiritilgan qator qonunlarga o'zgartirishlar shu yilning kuzida qabul qilinishi kutilmoqda. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Muloqotimizni davom ettirishdan avval kunning ayrim yangiliklari mundarijasini eslatib o'tmoqchiman. Misr poytaxti Qohirada Suriya muxolifati vakillarining uchrashuvi ikkinchi kundirki davom etmoqda. Eron matbuoti xabariga ko'ra, Islomiy Jumhuriyat o'z asosiy dushmani deb bilgan Isroilga zarba bera oladigan raketa sinovlarini muvaffaqiyatli amalga oshirgan. Yaponiya noroziligiga qaramay Rossiya bosh vaziri Dmitriy Medvedev Kuril oroliga safar qildi. Afg'oniston bo'ylab o'tkazilgan harbiy amaliyotlar davomida 80ga yaqin jangarining o'ldirilgani aytilmoqda. Ozodlik to'lqinlarida siz, muloqotimiz davom etadi. Endi navbat Ozodlik onlayn, Ozodlikning yangi interaktiv jonli muloqotining ikkinchi qismiga. Muloqotimizning birinchi qismi davomida Ozodlik onlaynning axborot texnologiyalari, xususan mobil telefonlar va internet sizning hayotingizga qanday ta'sir ko'rsatmoqda degan savol atrofidagi so'nggi sonining birinchi qismi bilan tanishgan edik. Ozodlik onlaynning bu galgi muloqotida Budapesht oliygohlaridan birida tahsil olayotgan Nodir Otayev hamda Ozodlikning axborot texnologiyalari bo'yicha mutaxassisi To'lqin Umaraliyevlar ishtirok etdi. Unda qator o'zbekistonliklar Ozod Skype orqali muloqotga qo'shildilar. Marhamat, endi Ozodlik onlayn dasturining ikkinchi qismiga quloq solamiz. Nodir, esida bormi, aytuvdingiz bir marta, odamlarni shu sotsial tarmoqlarda o'tirgan odamlarni siz kelinglar Wikipedia'ni to'ldiraylik deb aytar ekansiz. Shunday? Ha? Kelishdimi, qo'shilishdimi Wikipedia'ni to'ldirishga? Rost narsam, hozir o'zbek Wikipedia'sida 4-ta 5-ta aktiv odam bor xolos. Bizi o'zbeklar ko'proq kino ko'rish, klip ko'rish bilan adashmasdan vaqtlarini o'tkazadi. Sababi avval aytganimdek, o'zbekcha biron bir mashhur yangi chiqqan juda ham ko'p qo'shiqchilar, men tanimaganlarim ham YouTube'da qarab ko'rsangiz 100 ming, 200 ming views bor, ya'ni 100 ming marta, 200 ming marta ko'rilgan. Wikipedia'da aktiv emasmiz hech ham.
Mana internetning salbiy tomonlari va internet umuman informatsion texnologiyalarning salbiy tomonlari haqida biz bilamizki, Markaziy Osiyo aholisi mutlaq islom diniga e'tiqod qiladigan bir jamiyatlar. Saudiya Arabistonida bu musulmon dunyosining geografik markazi, bu Makka Madina joylashgan bir davlat, ya'ni muqaddas bir qadamjolar joylashgan bir davlat. U yerda internet juda ham qattiq nazorat qilinadi va u yerdagi ulamolar aytadiki, internet musulmonlarni ma'naviy toliqtirmoqda. Shuning uchun bu yerda juda ham qattiq nazorat kerak. Agar imkoniyat bo'lganida edi, internetdan mutlaq voz kechilsa yaxshi bo'lardi degan fikr bildiriladi. To'lqinbek, siz nima deb e'tiroz bildirgan bo'lardingiz shu fikrga? Endi bunaqa gaplar nafaqat Saudiya Arabistonida, balki boshqa bir qator davlatlarda ham aytilib kelinadi. Lekin globallashib borayotgan dunyoda hozirgi kunda bunday gaplarni aytish mantiqqa umuman to'g'ri kelmaydi. Chunki boya aytib o'tganimizdek, internet tarmog'i butun dunyoni borgan sari o'z qamroviga olib kirgizib bormoqda. Shuning uchun biron bir davlatni yoki biron bir jamiyatni bu tarmoqdan chiqarib qo'yish buning ilojisi yo'q. Shuning uchun men bu yerda Nodirbekni aytgan gaplarga qo'shilib ketaman. Internetdan foydalanish va internetdagi ma'lumotlarni olish har kimning shaxsiy ishi. U yerda qancha vaqt o'tirish yoki qaysi bir saytlarga kirish u odamning ishi, bu odamning shaxsiyatiga yoki bir shaxsiy qiziqishlariga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun masalan juda ko'p porno saytlari bor, boshqa bir saytlar bor. Ularga odam kirsa ham bo'ladi, kirmasa ham bo'ladi. Kirsangiz o'zingizning ishingiz, kirmasangiz umuman kirmay qo'ying. Shuning uchun bu yerda bir internet odamlarning axloqini buzayapti yoki odamlarning bir madaniyatini o'zgartiryapti degan gapga men qo'shilmayman. Chunki bu odamning bir o'zining ishi. Agar yoshligidan beri biror bir nima deydi, shu madaniyatga bir o'rgatib kelingan bo'lsa, odam bu ishni qilmaydi. Endi bu narsa internetdan ham, internet yo'qligidan ham bo'lib kelganda, endi masalan juda ko'p boshqa omillar ham bo'lgan odamning madaniyatini buzilishi yoki odamning axloqini buzilishiga. Shuning uchun aynan internetga to'nkab qo'yish barcha narsani, bu menimcha noto'g'ri bo'lsa kerak. Odamlarni o'zini aybi deng. To'lqin, men bilasiz o'zingiz, men bir smartfonlar, iPad, Samsunglar jinsiman. Ba'zilar menga hattoki Samsung iPad pul to'laydi, reklama qilayotganligim uchun deb ham o'ylab qolishadi. Lekin o'zimni qat'iy ishonishimcha innovatsiya bizni qutqarib qoladi kelajakda. Lekin bilasizmi, O'zbekistonda juda ko'p odamlar pul ketkazadi, har xil bir kechalar o'tkazishga, to'ylar o'tkazishga, qana bir internet uchun pul ketkazadigan oilalarni juda ko'rmaymiz. Mana bizlar hozir bilan to'g'ridan to'g'ri aloqada bir tinglovchimiz Rustam aka. Rustam akaga bermoqchiman ehtimol shu savolni. Rustam aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zingiz misol oilangiz och qolsa ham internetga pul to'laysizmi? Yo'q, unaqa qilmayman, chunki oilani och qoldirib internetga pul to'lashlik men o'ylashim bo'yicha noto'g'ri ish deb bilaman. Lekin internet hozirgi paytda men o'ylashim bo'yicha har bitta insonga kerakli, juda ham zarur bo'lgan narsa deb bilaman. Tushunarli. Mana misol boshqacha savol, boshqacha qilib qo'yaman-da endi. Bolalaringizga qanaqadir kechalar o'tkazish, qanaqadir tulgan kun va hokazo o'tkazish o'rniga bir ba'zimlar ko'p bilasiz o'zbekchilikda. Shularning o'rniga men shularni o'tkazmaymanda smartfon sotib olaman bir bolamga deb shunaqa bir qarorga kelgan bo'larmidingiz o'zingiz? Albatta. Albatta shunaqa xayol kelgan bo'lardim, chunki bu sizga o'xshab o'ylamaydida ko'pchilik O'zbekistonda, Rustam aka. Yo'q, yoki siz menga hozir efirga aytyapsiz, o'zingiz borib bu yoqda tug'ilgan kun o'tkazib yuborasiz. Yo bir to'y qilib yuborasiz. Endi masalan hozir bu yerda unaqa deb, keyin men unaqa ish qilishim, bu masalan menga hozir sizga unaqa deyishimdan hech qanaqa foydasi yo'q menga. Men masalan bolalarimni shu internetdan ham normalni foydalanadigan, shu nima deydi, har bitta ma'lumotni to'g'ri oladigan olishini xohlayman. Chunki bu holat endi bundan buyog'iga ketdi uji. Bu mana shunaqa informatsiyali internet u hayotga juda ham zarur narsa bo'ladi deb bilaman men. Juda ham yaxshi fikr bo'lsa kerak shu Rustam aka siz aytgan gapingiz. Balkim bizning mehmonlarimiz bunga ham munosabat bildiradi. Bugungi kunda birodarlar, internetni bilmaydigan odamlar, ya'ni sal-pal orqada yurgan odamlar biror bir kelajakka egami, nima deysizlar, To'lqin, Nodir?
Boyagi bitta maqola o'qidim. Hozirgi kunda, demak, dunyo aholisining 3dan 1 qismigina internetdan qo'llanar ekan. Internetdan qo'llanmasangiz, umuman bu siz hech qanday yashay olmaysiz degan emas, lekin yashash qiyin bo'ladi menimcha. Agar internetni bilmasang yashay olmaysan deish mubolag'a bo'lgan bo'lardi. Menimcha bilmasangiz o'zingiz uchun qiyin bo'ladi, muammo ko'p bo'ladi. Bilsangiz yo'lingiz ochiladi shu. Uzuri, men bir oy agar internetga kirmasam, qaytib kirsam bir qanaqadir juda bir 200 yil qolib ketdimmi deb o'ylayman-da. Ma'lumotni orqasidan bir quvadigan bo'lsangiz, quvib yeta olmaysiz. Har kuni, har soatda, har 5-10 minutda kirib tursangiz ham baribir barcha chiqayotgan yangiliklarni, barcha chiqayotgan ma'lumotni nima deydi, bir qabul qilib ola olmaysiz. Shuning uchun men o'zimga bir qo'ygan nima desa bo'ladi, bir rejam yoki umuman men masalan bir kun, 2 kun kirmasam, 3 kun kirmasam, borana bir hafta kirmasam ham internetga kirganimdan keyin eng ko'p menga bir keladigan narsa bu o'qilmagan emaillar bo'ladi. Qolganiga menimcha sekin-sekin bir yetishib olsa bo'ladi. Internetsiz boya bergan savolingiz javob beradigan bo'lsam, internetsiz yashayotgan odamlar internet ayrim agar ular odam deb aytish mumkin bo'lsa. Yo'q, unaqa odamlar ko'p. Unaqa odamlar juda ham ko'p. Endi ular internet foydalanuvchilari tarafidan, ayrimlari tarafidan baxtli odamlar hisoblanadi. Chunki ma'lumot almashish tezligi ko'paygani, tezlashgani sayin ayrim odamlarning fikricha va psixologlarning fikricha ham biz yashashga ulgurmay qolyapmiz. Biz hozirgi kun bilan yashashga ulgurmay qolyapmiz. Endi bu nima deydi, ma'lumot almashish tezligini bir salbiy taraflardan biri bo'lsa kerak, lekin Nodirbek aytib o'tgandek, internet siz yashasa ham bo'ladi, lekin hozirgi kunda yashash ozgina qiyinlashishi mumkin. Internet bilan foydalanadigan bo'lsangiz, juda ko'p narsalar, juda ko'p eshiklar sizga ochiladi. Mening nazarimda, mana siz yuqorida aytdingiz, insoniyatning 3dan 1 qismi foydalanadi deb. Bu mening nazarimda demografik va aynan yoshlar bu foydalanuvchi bo'lsa kerak va bu ham internetning umri bilan, yoshi bilan teng. Endi bir savol paydo bo'ladi-da, men shu to'g'risida juda ham ko'p o'ylanaman. Mana kelajakda 20-30 yillik istiqbolda internet texnologiyalarini siz tasavvur qila olasizmi, Nodirbek? Masalan, men tasavvur qilishga qiynalaman. Sizchi? Men o'zi shaxsan bitta do'stim, artificial intelligence, ya'ni sun'iy intellekt bo'yicha ishlayapti. Shu boradan ma'lumot olib turaman, shu narsalar haqida yangilik. Menimcha keyingi 20 yil ichida o'zi ozgina fikrlay oladigan robotlar paydo bo'ladi. Internetda web 2 degan narsa paydo bo'ladi. Bu yerga internet buzilib ketsa nima bo'ladi degandingiz, alternativ internet ustida ishlayaptilar. Internet yana ham tezroq aloqaga chiqish, yana ham tezroq, yana ham ko'proq ma'lumot qisqaroq vaqt ichida jo'natish bo'yicha texnologiyalar ishlab chiqaryaptilar. Menimcha 20 yildan keyin juda ham ko'p yangiliklar bo'ladi, lekin aynan qanaqa yangiliklar bo'lishini aytish juda ham qiyin, lekin ko'p katta o'zgarishlar bo'lgan bo'ladi keyingi 10 yillikda, bu 100%. To'lqinbek, sizchi? Siz nima deb o'ylaysiz? Endi 30 yil keyin nima bo'lishini aytish menimcha hozir juda ham qiyin, chunki 10 yil oldin tasavvur qilib ko'ring, 10 yil oldin nima bo'lgan, hozirgi kunda nima bo'lmoqda. 10 yil oldin bugun nima bo'lishini ham bilmagandik. Masalan, hozirgi kundagi texnologiyalarni o'ziga qaraydigan bo'lsak, masalan, Google ayni damda internet va boshqa ko'p narsalar o'rnatilgan ko'zoynaklarni ishlab chiqarmoqda hozir. 2013 yildan beri bu ko'zoynaklar 1,5 ming dollardan sotuvga chiqilishi aytilmoqda. Shuni hisobga olib aytiladigan bo'lsak, yana Nodirbek aytgandek, sun'iy intellekt va uni ustida olib borilayotgan ishlarni bir hisobga olib aytadigan bo'lsak, 30 yil emas, ana 10 yildan keyin ham menimcha o'zi alohida avtonom fikrlay oladigan robotlar chiqadi. Kompyuterlar, masalan, boya aytib o'tgandek, internet kompyuterdan telefon, smartfonga, smartfondan yana kichkinaroq narsalarga o'tib boryapti deb. Internet va boshqa narsalar odamlarning ko'z oynagiga, balkim linzalarga, ko'zga o'rnatiladigan linzalarga bir o'rnatilishi, kiritilishi mumkin. Shuning uchun nima deydi, bu sohada biz fantaziyamizga bir erkinlik berishimiz mumkin, chunki
10 yıl oldin nimaydi, hozir nima? Shuning uchun 10 yil keyin nima bo'lishi menimcha juda ham qiyin. To'lqinbek, siz mana Google haqida eslab o'tdingiz. Google kompaniyasining vitse-prezidenti Vinton Cerf keyingi 10 yillik haqida qisqagina bir bashorat beradi. U aytadiki, keyingi 10 yillikda internet yer sharidan chiqib ketib, boshqa, ya'ni quyosh tizimidagi boshqa planetalarga ham yetib boradi. U yerdagi insoniyatning, ya'ni o'sha tajribalarini shu yerdan turib bir boshqaradi degan bir fikrni aytadi. Alisher, tinglovchilar bormi? Albatta, har doimgidek tinglovchilarimiz Serob, mana biz bilan aloqada Fransiyadan Maksim Nazirov degan bir yigitimiz. Maksim aka, internet texnologiyalari sizning hayotingizga qanday ta'sir qildi? Shu savol bilan murojaat qilmoqdamiz bugungi Ozodlik onlayn eshitirishining tinglovchilariga. Assalomu alaykum. Do'stlar, internet endi nima qanday ta'sir qilyapti? Endi ancha o'zgartirish bo'ldi-da hayotda. Baraka toping. Mana bilasizmi, bu iPad degan o'yinchoqni taniysizmi? Ha, iPod bor. iPad, Apple chiqargan. Ha, bor. Ha, o'sha iPadni sotib olish uchun bir xitoylik yigit buyragini sotib, o'sha iPadni sotib olgan ekan. Siz qayerizni sotgan bo'lardingiz shunaqa iPad olish uchun? Endi ishlab olasizda, brico ishlasangiz olasizda endi majbur olmasangiz bo'lmaydi. Olish kerak. Endi mana O'zbekistonda odamlarga hozir aytsangiz, pul yo'q deb nolishni boshlaydi, to'g'rimi? Mana Xitoyda ham pul yo'q, Xitoyda ham pul yo'q. To'g'ri, gapingiz to'g'ri, men sizga qo'shilaman, qiyinroq, lekin Rossiya pasiyada ishlab, ubi qilib, bir balo qilib, shu stroykada yotib bo'lsa ham olyapti-da aka shu iPodni, qiziqishyapti. Yaxshi bu narsa. Bu juda ham yaxshi narsa bu. Qiziqishi va shu olib nima qilyapti endi? O'ynaydi, boshqa qiladi. Bu o'rganadi, bu ilm o'rganadi. Endi bu yerda bir boshqa narsa bor. Dini nimalarini nima qiladi? Bu masalan informatika, internet bu informatikaning bir shoxobchasi, bir formasi desa, buni o'rgansa bo'ladi. Masalan, u dini dinchilarga men hayron qolaman. Bu hamma narsani o'zini dini nimasini tiqib olib, unaq qilmaslik kerak-da endi. Unaq qilmaslik kerak-da endi. Nima deysiz? Endi bu endi internetda hamma o'zini uyini topyapti. Bu chiqarib tashlayapti. Balkim Kamolniki shu haqda gapirsak bo'ladi. Haqiqiy demokratiyaga o'xshaydi, to'g'rimi? Mana dindorlar o'zining joyini topyapti, ateistlar joyini topyapti. Bir futbolistlar, sportchilar haqiqiy demokratik maydonga o'xshaydi, to'g'rimi? Nima deysiz? Bilasizmi, mana atomni o'ylab topishganida undan birinchi marta qurol sifatida, ya'ni ommaviy qirg'in quroli sifatida foydalanishgan. Lekin atomlar aynan bugunga kelib butun insoniyatga mana elektr chirog'i sifatida xizmat qilyapti. Demak, internet ham xuddi bir atomga o'xshaydi. Uni qurol sifatida, insoniyatni yo'q qilish sifatida ham foydalanish mumkin. Va ayni paytda uni insoniyatning ijobiy bir uning baxt-saodatiga, farovonligiga ham xizmat qilishi mumkin. Demak, mana shunday savol paydo bo'ladi-da, Nodirbek. Nima uchun endi har xil saytlar bo'ladi-yu, lekin diniy saytlar bo'lmasligi kerak? Mana Maksim e'tiroz bildiryaptiki, nega dindorlar o'zini internetda faoliyatini davom ettiryapti degan bir fikr bo'lyapti. Endi demokratiya bo'lgandagi har kim o'z fikrini erkin ayta olishi kerak, bunga men ishonaman. Dindorlar ularning haqqi bor, o'zlari uchun sayt ochib, o'zlari aytmoqchi bo'lgan ideologiyani tarqatmoqchi bo'lsalar marhamat, shunday qilsinlar. Lekin masalan Wikipediyada shu muammoga ko'p uchraydi. U yerda diniy odamlar obyektiv qilib emas, ya'ni neytral bir xolis qilib emas, diniy tomondan masalan shahid bo'lgan odam jannatga tushadi deb fakt qilib yozgandi bittasi. Bunday deb yozish kerak emas. Musulmonlar shunday deb ishonadi deb yozish kerak Wikipediyada. Wikipediyaning ichida masalan shu muammo chiqadi. Lekin shu dindorlar o'zini alohida saytini ochsa, demokratiya bo'lgandan keyin ular o'z fikrini bildirishga, o'zlarini ideologiyasini tarqatishga, menimcha, huquqlari, haqlari bo'lishi kerak. To'pa to'g'ri gapingiz, albatta, menimcha siz gapingizga ko'pchilik bizning tinglovchilarimiz ham qo'shilib qoladi. Bu Ozodlik onlayn eshitirishi dasturimiz davom etadi. Ozodlik eshitirishlarini YouTube'da ham tinglash mumkin. Kundalik eshitirishlarimizni lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Eslab qoling, bizni YouTube'da eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz. Kundalik lavhalar alohida joylashtirib boriladi. youtube.com Ozodlik radiosi. youtube.com
Ozodlik radiosida bizni qidirsangiz, kundalik barcha dasturlarni u yerga qo'yib borishga harakat qilyapmiz va hozirning o'zida ishonasizlarmi yo'qmi aziz tinglovchilar, Ozodlikning YouTube'dagi kanalidagi o'sish qancha foiz tashkil qildi? 1800 alish. 1800% juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Demak, odamlar nafaqat Ozodlikni bevosita o'zining saytidan kirib o'qishga harakat qilishyapti, balki boshqa alternativ yo'llarini ham qidirishyapti. Ilohim shu YouTube'imiz ilohim to'silmasin deymiz. Biz bilan hozir to'g'ridan-to'g'ri aloqada boshqa bir tinglovchimiz, otlarini bir eslatib olsalar bizga yordamchimiz. Bu Hasanboy Hamidov degan bir yigitimiz. Ertalabdan beri shu Ozodlik onlayn eshitirishda ishtirok etaman deb juda odamni qiynab yubordilar bu Hasanboy aka. Hasanboy aka bormisiz? Yoshingiz nechida? Yoshman hali. 22 deman, yoshman aka. Hozir bu uzr bu anaqa viza olish uchun yoshman deb qo'yapsiz-da dasturga, to'g'rimi? Chunki bu dasturda asosan yoshlar uchun ochib qo'yganmiz. Bemalol o'zlarining fikrlarini bildirishlari uchun. Hasanboy, mayli, sizga bir savolim. Oyiga internet uchun qancha pul sarflaysiz? Telefoningiz qanaqa va qanaqa telefon olgan bo'lardingiz agar pulingiz bo'lsa yoki ortiqcha buyuragingiz? Oyiga 149 rubl ishlataman internet uchun. Dollarda qancha? Именно internet uchun shunaqa tarifni plan ochib olganman. Oyiga 149 rubl. Dollarda qancha bo'ladi dollarda? Ishlatiladi. Hozir hisoblayman. Dollarga? 5 dollar. 5 dollar. 5 dollar. Hech narsa sarflamas ekansiz u? 5 dollar. Telefoniz qanaqa? Telefoniz qanaqa? Nokia oddiy Nokia telefon. Yo, bu yoshman deb kirganingiz bu noto'g'ri bo'pti. Samsung Galaxy bo'lish kerak kamida. Yo, men boshqa savol bermoqchi edim Alisher. Ya'ni haftada necha marta internetga kirasiz va qancha vaqt internetda bo'lasiz? Mani savolimni eshitdingizmi? Ya'ni haftada necha marta? Haftada har eshitaman. Ya'ni haftada 8 kun. Haftada 8 kun. Yo'q, qarang-da, mana do'stimiz oyiga 5 dollar ketkazar ekanda, misol internet uchun. Lekin 5 dollar ham odam tafakkurida qancha o'zgarish qilishi mumkin ekanda, oyiga 5 dollar, ha? Biz bilan aloqada Maftunjon degan yigitimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi eshityapsizmi bizni? Yaxshi, rahmat alaysiz. Qancha pul ketkazyapsiz oyiga internet uchun? Shu savolni berayotgan edim oldingi sizdan oldingi tinglovchimizga. Ha, Alisher aka, hozir Moskvadaman. Oyiga где-то 700-800 mashina ketadi internet. Yaxshi. Qanchalik hayotingizga ta'sir qilyapti internet? Yaxshi tomonga o'zgartiryaptimi, yomon tomonga o'zgartiryaptimi? Yaxshi, ko'proq yaxshi tomonga o'zgaryapmiz. Ayniqsa Ozodlik eshitib. Katta rahmat. Demak, Ozodlikni eshitish uchun maxsus internet planga ega ekansiz. Sizga katta rahmat aytamiz. Yoningizda o'rtoqlar bo'lsa, albatta ularga ham maslahat qilib turing. Qilib turasizmi o'z internetni targ'ib qilib turasizmi? Ha, har kun ertalab birinchi bo'lib ishga borganda 10-15 ta odamni yig'ib, birinchi bo'lib Ozodlikda nima yangilik bo'lgan bo'lsa, shuni aytib o'taman. Keyin sizga ish boshlanadi bizda. Hammasi o'zini qiziqqan savollarni berib, sizlar aqlingizda suraydi. Ko'pini telefonlariga, internetlariga, o'zi kompyuterlariga shu. Baraka topinglar. Dasturimiz davom etadi. Ozodlik onlayn dasturini eslatib o'tamiz. So'z yana bizning mehmonlarimizga. Demak, mana bir savol bermoqchi edim, To'lqinbek. Mana ko'ryapsiz, mana internet haddan tashqari, juda internet va informatsion texnologiyalar haddan tashqari tezlik bilan hamma sohaga kirib boryapti. Ya'ni hukumatlar uni yopishni imkoniyati bo'lmaydi degan xulosaga kelyapmiz. Hattoki amerikalik, umuman g'arblik olimlar kelajakdagi mafkurani globalizm mafkurasi deb nomlashayapti. Hozir ularning ismi familiyasini aytib o'tirishga imkoniyatimiz ham yo'q. Lekin meni boshqa narsa qiziqtiradi. Mana O'zbekiston kabi avtoritar tizimlar internetni qanday bir strategik baholaydi, ular qanday ko'radi? Shu to'g'risida tasavvurlaringiz bormi?
Albatta bor, taxminlarim bor. O'zbekiston uchun internet bu juda ham strategik bir sohalardan biri adashmasam. Chunki O'zbekistonda masalan so'nggi berilayotgan ma'lumotlarga ko'ra internet foydalanuvchilarining soni borgan sari ortib bormoqda. Ayni damda hozir 7 million 8 milliondan ortgani aytiladi. Shuni olib aytadigan bo'lsak, bir O'zbekiston uchun bu juda ham bir O'zbekiston hukumati uchun bu axborot strategik axborot bir nima bo'ladi, bir tarmog'idir internet. Shuning uchun menimcha O'zbekiston hukumati bu bo'yicha alohida bir strategik rejalari ham bo'lishi kerak. Shuning uchun ham ular internetdagi bir qator veb-saytlarga to'siq qo'yib keladi. Shuning uchun ham internetda menimcha O'zbekistonda so'nggi vaqtlarda yangidan yangi bir xizmatlar paydo bo'lmoqda. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, O'zbekiston internet segmentida o'tgan bir yil ichida bir qator ijtimoiy tarmoqlar ishga tushgan. Ulardan biri bir muloqot.uz eng faollaridan biri desam adashmayman. Menimcha ayni damda hozir O'zbekiston hukumati shu har xil internet tashkilotlari orqali internetdagi O'zbekiston foydalanuvchilarini .uz domeniga qayta chorlamoqchi. Ya'ni hozir O'zbekistonning asosiy internet foydalanuvchilarining asosiy qismi Rus, Rossiyada joylashgan internet tarmoqlariga kirishadi. Odnoklassniki.ru, Mail.ru agent va boshqalari. Menimcha hozir O'zbekiston hukumati aynan shularni O'zbekiston milliy domen zonasiga hududiga chaqirmoqchi qayra. Endi bu haqda bir narsa deyish qiyin, qanchalik bu muvaffaqiyatli yoki muvaffaqiyatsiz bo'ladi, lekin O'zbekiston qisqacha aytganda O'zbekiston hukumati uchun bu nima deydi, O'zbekiston hukumati internetga ko'zini yumib qo'ymagan. Men ishonaman, alohida bir guruhlar yoki bir alohida bir komissiyalar tashkil etilgan internet bo'yicha atayin ishlaydigan va O'zbekiston bu yo'nalishda hali ko'p ishlar olib boradi menimcha. Rahmat To'lqin. Hozir biz bilan men o'zi bugun mobil internet haqida ham bir gaplashmoqchiman. Chunki boydan beri ikkalasini ulashga harakat qilyapman, bo'lmayapti. Mana balkim tinglovchimiz bizga shuni ko'proq bir tafsilotlarini berar. Biz bilan hozir to'g'ridan to'g'ri aloqada Asqarov Yusufjon degan bir yigitimiz. Yusufjon, qalaysiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Internet, mobil internetdan ishlatib foydalanasiz, mobil internetdan, ya'ni 3G formatidagi mobil internet. Mobil internetdan foydalanmayman odatda. Nimadan foydalanaman? Alo. Oddiy kompyuterdan foydalanar ekansiz. Ha, oddiy kompyuterdan. Lekin modem Beeline. Ya'ni 3G aloqa, 3G deb aytishadi. 3G, ha. Aha. Tushunarli. Endi mobil internet haqida gapirmoqchi edik-da, misol ko'proq. Mobil haqiqiy odamlarga xos qo'l kelayotgan narsa bu internetni aynan o'zi bilan yurib ko'chib yurishi. To'g'risini aytsam, men majlisga kirsam bu meni ikkinchi miyam desa ham bo'ladi. Ba'zi savollarga javob topolmasligi mumkin, lekin 30 sekunddan keyin men sizga istagan savolingizga javob beraman degan qarashdaman hozir. O'rtoqlar, balkim mobil internet ahamiyati haqida ko'proq gapirsakmi? Ya'ni bugungi kunda mobil internetni roli qanday? Mobil internet masalasi keladigan bo'lsak, endi men O'zbekiston sharoitidan kelib chiqib aytaman-da. Umuman olganda hozirgi yoshlarimiz mobil internetdan asta-sekinlik bilan foydalanyapti. O'sishlar bor, rivojlanishlar bor, sekin-sekinlik bilan. Katta avlod deyarli internet nimaligini bilmasligi mumkin O'zbekistonda. Yosh avlod, lekin haqiqatan ham shaxsiy kuzatuvlarim natijasida ancha o'sishlar internet sohasida, shu mobil internet sohasida ham boshqa sohalarda ancha yuksalishlar bor. Lekin ko'pchilik emas, albatta bu sohaga qiziqadiganlar. Yoshlar orasida asosan bu endi har xil maqsadlarda foydalaniladi mobil internet. Siz masalan har bir odamda shaxsiy ko'z qarashlaridan kelib chiqib gapirilish kerak-da. Masalan yoshlar aksariyati hozir ma'lumcha
informatsiya olish maqsadida mobil internetdan foydalanmaydi. Aksariyat masalan yoshlarimiz shu men ko'rsat shaxsiy kuzatuvlarim bo'yicha asosan porno saytlariga kirishadi xolos. Lekin hech biri masalan shu informatsiya izlash, yangilik shu bir porno mavzusi ochilsa, yopish qiyin bo'lib qolyapti, qattiq bo'lsa ham. Mayli, biroq balkim biz mutaxassis o'rtoqlarimiz mobil internet ahamiyati haqida biroq gapirsalar, chunki vaqtimiz juda oz qolyapti. Mobil internetning roli hozir bizning hayotimizda juda ham katta. Mobil telefonlarning o'zlari yoki smartfonlarning rivojlanib borishi ham mobil internetning bir keng tarqalishiga sabab bo'lmoqda. Endi hozir e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, juda ko'p veb-saytlar, juda ko'p onlayn xizmatlar mobil versiyasiga ko'proq e'tiborni qaratmoqda. Masalan, O'zbekistonda yaqinda Odnoklassniki.ru taniqli Rossiya ijtimoiy tarmog'i mobil versiyasini o'zbek tiliga tarjima qildi. Ya'ni bu degani juda ko'p o'zbekistonliklar mobil telefonlari orqali Odnoklassniki.ru tarmog'iga kiradi degani. Endi hozir nafaqat Odnoklassniki.ru, Mail.ru agentga kirib bir-biri bilan chatlashish yoki shu telefon orqali kirib bir-biri bilan muloqot qilishi O'zbekistonda borgan sari tarqalib bormoqda. Bu endi fakt, buni bir nima deydi, yashirib bo'lmaydi. Endi bir tarafdan olib qaraydigan bo'lsak, bu ikkinchi tarafdan albatta kontent masalasi bu yerda chiqadi. Endi bu alohida mavzu, lekin bu haqida aytib o'tish kerak menimcha. Boya aytib o'tildi, o'zbekistonlik internet foydalanuvchilarining aksari afsuski ma'lumot izlash yoki bir nima deydi, o'zini anaqasini boyitish bo'yicha internetga kirishmaydi. Asosan o'zbekistonlik internet foydalanuvchilari internetga bir-biri bilan muloqot qilish, ijtimoiy tarmoqlarga kirish, tanish bilish orttirish shu maqsadlarda internetga kirib kelishadi. Lekin menimcha bu tugatib qo'yolmaydi. Lekin menimcha bu internet foydalanuvchisining bir evolyutsiyasi, ya'ni shu bilan boshlab keyinroq ular nima deydi, bir ma'lumot olishga yoki boshqa narsa qilishga o'rganishadi internetda. Rahmat ishtirokchilarga, mana suhbatimiz ishtirokchilariga, tinglovchilar nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Xayr. Xayr. Ozodlik onlayn interaktiv dasturining so'nggi soni bilan tanishdik. Muloqot, axborot texnologiyalari, mobil telefonlar, internet sizning hayotingizga qanday ta'sir ko'rsatmoqda degan savol atrofida bo'ldi. Bu xususdagi o'z kuzatishlaringizni Ozodlikning internet sahifasiga kirib, sharh orqali yo'llashingiz mumkin. Zotan Ozodlikning bosh sahifasida Ozodlik onlaynning so'nggi sonining ham audio ham matn variantini topishingiz mumkin va bu yerda sharh qoldirish imkoningiz bor. Qolaversa Ozodlikning Skype'dagi Ozod Skype manziliga sim qoqishingiz yoki erkin mikrofonga bildirilayotgan fikrlarga siz ham o'z fikringizni qo'shishingiz mumkin. Ozodlik onlayn dasturining kelgusi dushanba 9-iyul kuni Toshkent vaqti bilan soat 22:00 da Ozodlik sayti va radiomizning Facebook'dagi internet sahifasi orqali jonli muloqot bo'lib o'tadi. Bu yangi muloqot O'zbekistondagi militsiya, ayniqsa milliy xavfsizlik xizmati faoliyatini siz qanday baholaysiz degan savolga bag'ishlanadi. Marhamat, oldindan bu xususdagi o'z kuzatishlaringizni bildirmoqchi bo'lsangiz, erkin mikrofonga sim qo'qing yoki Ozod Skype'ga chiqing. Ayni paytda bu jonli muloqotda o'zingiz ham bevosita ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, 9-iyul dushanba kuni Toshkent vaqti bilan soat 22:00 da Ozodlik saytiga kiring yoki Ozod Skype'ga ayni shu soatlarda qo'ng'iroq qiling. Bu bilan siz bevosita Ozodlik onlayn dasturining ishtirokchisiga aylanishingiz va o'z fikr mulohazalaringizni jamoatchilik bilan o'rtoqlashishingiz mumkin bo'ladi. Bu imkondan
albatta foydalaning. Shu yerda ozodlik to'lqinlarida yana bir muloqotimiz o'z poyoniga yetdi. Uni Pragadagi studiyadan Samira Shukur taqdim etdi. Kelgusi muloqotlarimizda ham biz bilan birga ozodlik to'lqinlarida bo'lasiz degan umidda siz bilan shu yerda xayrlashaman. Hamisha sog' va omon bo'ling. Ozodlik to'lqinlarini tark etmang. Ozodlik yangi kundan darak.